O'zbekiston yoshlar forumi doirasida Toshkent viloyati Zangiota tumanidagi Mudofaa vazirligiga qarashli maxsus avariya tiklash boshqarmasida sport musobaqalari bo'lib o'tdi. Ushbu forum 5 ta muhim tashabbus asosida o'tkazildi. Unda tumandagi 4 ta sektorga biriktirilgan hududlarning yoshlari ishtirok etdi. Yoshlarni jismoniy chiniqtirish va sport sohasida o'z qobiliyatini namoyon qilishlarini ta'minlash maqsadida erta tongdan velomarafon o'tkazildi. So'ngra ishtirokchilar futbol, voleybol, stol tennisi, o'zbek xalq o'yini hisoblangan qaraptep bo'yicha o'zaro bellashdi. Shuningdek, milliy taomlarimizning eng shohonasi palovxon to'ra tanlov ham tashkil etildi. Juda qizg'in va yorqin taassurotlarga boy o'tgan musobaqalarda yoshlar faol qatnashdi. Yoshlarimizni vatanparvarlik ruhini, ularni vatanga bo'lgan muhabbatini yanada oshirish maqsadida mana shu vatanparvarlik oyligi, qolaversa mana O'zbekiston yoshlar forumi 2021 doirasida turli xil sport musobaqalari o'tkazilyapti. Undan tashqari yigit kishiga masalan 70 hunar oz deganlardek o'zimizning milliy taomlarimizdan palovxon to'ra tayyorlash musobaqalari o'tkazilyapti. Harbiy xizmatchilarimiz ham yoshlar bilan birgalikda ushbu sport musobaqalarida futbol yo'nalishida, tennis yo'nalishida, badminton, stol tennisi, voleybol va boshqa sport o'yinlarida o'z kuchlarini sinab, yoshlar bilan birgalikda askarlarimiz hamjihatlikda musobaqalarda qatnashib kelishyapti. Tadbir so'ngida sport musobaqalari va osh tanlovida g'olib bo'lgan yoshlar diplom va esdalik sovg'alar bilan taqdirlandi. Musobaqa yuqori kayfiyatda bo'lib o'tdi. Boshqarmaning harbiy ansambli ijrosida yangragan vatanparvarlik ruhidagi kuy-qo'shiqlari barcha tadbir ishtirokchilariga xush kayfiyat baxsh etdi.